İctimoiy tarmoqda soatiga 50-55 km tezlikda harakatlanganda ham 72 km soat tezlik bilan jarima kelganligi aytilgan video tarqalib, keng jamoatchilikning muhokamalariga sabab bo'ldi. 72 tezlikda borishga ham kelishga ham menga hozir kelgan. Hozir ko'rib kapalagim uchib ketdim, aytdi gayiga to'xtab, shunaqa-shunaqa desam, bitta sizda emas bu muammo. Hamma kelib jalba qilibdi, obil gayiga borasiz endi. Bu gayiga qarashli emas, bu tadbirkorlar ketdi. Uyim kuyib kul bo'l. Mashu olayotgan, mashu birovlar qaqshatib olayotgan pullaring janazadan nariga o'tmasin sanlari. Videoda murojaatchi tomonidan berilgan izohlar qanchalik to'g'ri va asosli? Siz ko'rgan mazkur belgi 522 aholi punktining boshlanishi deya nomlanadi. Qoidalarning 5-tur axborot ko'rsatkich belgilarining turiga mansub. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tegishli farmoni hamda Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan 2023 yil 1-apreldan boshlab Toshkent shahri hududida transport vositalarining yuqori cheklangan tezligi soatiga 60 km etib belgilangan. Bu bo'yicha yo'l harakati qoidalarining 78-bandiga ham tegishli o'zgartirishlar kiritilgan. Yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan surishtiruv olib borilib, video murojaat yo'llagan fuqaro aniqlandi va qoidabuzarlik sodir etilgan joy Toshkent shahridagi Yangi hayot tumani, ya'ni tezlikni nazorat qiluvchi moslama o'rnatilgan hududning o'zida holatga to'liq oydinlik kiritildi. Jarayonga mutaxassislar ham jalb etilib, murojaatchi ishtirokida kameraning ishlash tartibi va aniqligini tekshirish bo'yicha sinov tashkil etildi. Ko'ryapsiz, sinov tariqasida bitta transvositaga o'tirdik. Aylanib kelindi, o'zingiz ko'rdingiz, necha tezda harakatlandi. Kelganingizdan keyin mana nech tezlikda harakatlanib kelganini qurilmadan ham ko'rsatib berishdi. Endi fikrlaringiz qanaqa? Endi fikrim balki men o'zimda adashgandirman, chunki Toshkent shahri deyilgan joyda уже 60 bo'lish kerak ekan. Men 60 yurib keldim, 60 dan past keldim deb o'ylagandim, balki tezlikni oshirib yuborgandirman men. Yo'llarda qoidabuzarliklarga qarshi kurashish maqsadida o'rnatilgan har qanday qurilmalar yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan doimiy ravishda saralash bosqichlaridan o'tkazilib, belgilangan talablarga mos holda ish olib borayotganligi tekshiruvdan o'tkaziladi. Tezlik bo'yicha video chiqargan edim, shtraf kelganmi? Mani mutaxassislar chaqirdi, hozir hammasini ko'rsatdi. Mana mana shu yo'lda ekan. Shu yerda kameraga tushganman, borishda ham, kelishda ham bu yerda tezlik shaharning ichiga kirgani uchun 60 ekan. 60 dan yuqorilasa radar olar ekan. Kelgan vaqtimda sinov tariqasida 2 marta Cobalt mashinasida aylanib chiqdik. Birinchisida tezlik 70 bo'ldi, 70 ni ko'rsatib berdi. Ikkinchisida 60 ga chiqmasdan yurib ko'rsatdi. Unda ham radar to'g'ri ko'rsatdi. Demak, men adashgan ekanman. E'tirozingiz bormi qo'shimcha? Qo'shimcha e'tirozlarim yo'q, shu aholiga aytgan bo'lardim, behuda pul sarflamasdan, tezlik oshirmasdan sekin yurishini aytgan bo'lardim. Barcha yo'l harakati qatnashchilaridan yo'llarda harakat xavfsizlik bilan bog'liq har qanday holatlarga aniq batafsil izoh kiritmasdan asossiz ravishda ommaviy axborot vositalarida tarqatmasliklarini so'rab qolamiz. Yo'llarda o'rnatilgan maxsus moslamalar yoki qoidabuzarlik bo'yicha chiqarilgan jarima qarorlariga qandaydir e'tirozingiz bo'lsa, yo'l harakati xavfsizlik xizmatiga yoki uning quyi bo'g'inlariga murojaat qilishingiz mumkinligini eslatib o'tamiz. Avtomatik tarzda onlayn rejimida ishlovchi barcha qurilmalar birinchi navbatda yo'l transport hodisalarining oldini olish, keyin esa inson omilini cheklash maqsadida o'rnatilgan. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya etgan holda tezlikni me'yordan oshirmasdan harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Unutmang, biz sizni oilangiz bag'riga sog'-salomat kirib borishingizni istaymiz.